asosiy mavzusi bugungi 62-qaror bilan tasdiqlangan yoshlar krediti haqida ma'lumot berish. Yoshlar krediti kelajak uchun foyda hisoblanadi. 18 yoshga to'lgan, 30 yoshdan oshmagan yoshlarga o'zini-o'zi ish bilan ta'minlagan hamda qo'shimcha ish o'rinlari yaratish uchun tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash maqsadida beriladi. Ushbu kredit muddati 7 yil bo'ladi, maksimum imtiyozli davrlari bor, 12-24. Ushbu kredit maqsadli kredit hisoblanadi. Uni monitoringlari choraklik hamda yillik olib boriladi. Buni o'zi kreditimizni asosiy maqsadi bugungi kunda yoshlar ish bilan ta'minlash hamda tadbirkorlikni yana rivojlantirish. Oxirgi prezidentimizning bayonotlaridan keyin ushbu 100 million so'mni o'zgartirishlar bilan 300 million ko'tarilyapti. Shuning uchun vaqtincha yoshlar kreditini jismoniy yoqib, xohlovchilar bo'lsa bemalol kelsalar, qo'shimcha tushuntirishlar berib, ushbu kreditdan iloji boricha maqsadlilikdan kelib chiqib, berish harakat qilamiz.